Davlat dasturini iqtisodiy rivojlantirish ko'rinishida taqdim etilib kelinayotgan bo'lsa, bugungi kunda o'sha barcha xo'jalik yurituvchi subyektlar o'zaro o'sha munosabatlarida elektron hisob fakturalardan foydalanib kelmoqdalar va bu o'z-o'zidan o'sha soliq organlarida o'sha xo'jalik yurituvchi subyektlarni ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini olish maqsadida kuzatib borish va o'sha operatsiyalar to'g'risida ma'lumot olish imkoniyati ham yaratildi. İkinci yönelişimiz bu sağlık hisobotlarini takomillashtirish qilib belgilangandi. Xabarimiz bor, şu yangi tahrirdagi sağlık kodeksi qabul qilinishi bilan qabul qilinishi munosabati bilan ayrim soliqlar hisoblanishida o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi va bu narsa o'sha sağlık hisobotlariniga ham shakllariga ham o'zgartirishni talab etdi. Shu maqsadda sağlık hisobotlari shakllari ishlab chiqildi. Bu yerda bitta narsani aytib o'tish kerakki, o'sha soliq hisobotlarini shakllarini ishlab chiqilishida aynan unga ilova qilinadigan hujjatlari soni ham birmuncha qisqardi. Bu degani misol uchun har yili Jahon banki tomonidan e'lon qilib boriladigan biznesni yuritish reytingida o'sha soliq hisobotlarini to'ldirish yoki bo'lmasa shakllantirish uchun sarflanadigan vaqt mana Doing Business 2020 yil uchun e'lon qilinganda bu 202 soatdan 181 soatgacha qisqargan. Bundan tashqari 3-chi yo'nalishimiz bu Davlat soliq qo'mitasi huzurida fiskal institutni tashkil qilish qilib belgilangandi. Mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 4-chi noyabrdagi PQ 4879 sonli qarori bilan o'sha Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi malaka oshirish markazi negizida fiskal instituti tashkil etilishi belgilab berildi va bugungi kunda ushbu fiskal institutni faoliyatini tashkil etish bo'yicha nizom loyihalari va o'sha faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha tegishli normativ huquq hujjatlar loyihalari ishlab chiqilmoqda. Qolgan yo'nalishlar bo'yicha mana 11 ta yo'nalishda o'sha Davlat soliq qo'mitasi bevosita ham ijrochi sifatida manfaatdor vazirlik va idoralar bilan birgalikda hamkorlikda ish olib bormoqdalar.